Keyin. Basseyncha bor ekan. Boya qilish kerak edi, uka. Yangi polvon. Men shu ishga qo'l urmasdan oldin qilishingiz kerak edi. Endi men qildim, qo'yib ber. Bu sunnatni, shunday go'zal ishni o'zim qilib olay. O'tir joyingga, gap bor. Katta теплица bor ekan. Joyingga o'tiring. Kattagina Ukalarim, turibdi. man doim aytaman. Yong'oqlar, archazor. Uyda idish yuvsiz qolib ketsa, barakani qochiradi. Bu bir. Nomer 40 sotgacha bor shekilli. Uyingda idish yuvsiz qolib ketyapti. To'g'ri, u ayollarni, xotiningni, ayollar, kelinlarni qiladigan ishi bu. Mana yangi Lekin kelinlar nima bilandir band, bola bilan band. Lekin nimadir ish bilan band. Gaz tortdik. 2 soatsiz yuvilmay qolib ketishi mumkin idish. Ikkinchi qozon. Lekin 2 soatdan keyin yuviladi baribir. Qiladi ayollarimiz. Lekin 2 soat yuvsiz idish qolib ketishga 2 soatga rozi bo'lasizlar bu kuni? Yuvsiz holat bo'lishiga.